İçki işler organları kinoloji bölümlerinin maddi texnik bazasını mustahkamlash ve xodimlarni maddi rag'batlantirish, shuningdek aholiga pulli xizmatlar ko'rsatishni huquqiy tartibga solish hamda sohaga doir qonunchilik hujjatlarini o'zaro muvofiqlashtirish maqsadida 2023 yil 31 avgust kuni Vazirlar Mahkamasining ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatlari faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida 2019 yil 9 sentyabrdagi 750 son qaroriga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi 432 son qarori qabul qilindi. Unga ko'ra ichki ishlar organlarining kinologiya bo'limlarida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli itlarni umumiy bo'ysunuvchanlik va himoya qorovul ko'rikmalariga tayyorlash bo'yicha pulli xizmatlar ko'rsatish tizimi yo'lga qo'yildi. Endilikda siz ushbu xizmat orqali o'zingizga tegishli bo'lgan itlarni bo'ysunuvchanlik va himoya qorovul ko'rikmalariga tayyorlash uchun ichki ishlar organlarining kinologiya xizmatiga murojaat qilishingiz mumkin. Bo'ysunuvchanlik va himoya qorovul yo'nalishi bo'yicha o'rgatishda soligi to'liq nazoratga olinadi. Bunda xizmat itlarini 21 kun davomida karantin bo'limida saqlanadi. Saqlash jarayonida itlarni yashirin davrdagi kasalliklari kelib chiqqan holatlarda shahar veterinariya bo'limi xodimlari tomonidan va bizning veterinar shifokorlar bilan birgalikda xulosa qilinadi va it egasiga xabardor qilinadi. Murojaat uchun telefon raqamlari 33 999 02 45 55 202 02 47.